Ovsin, mana bu yer qolib ketibdi, supurmaysizmi? Hozir supurib olaman. A, bu ovsin, kirlaringiz yerga tushib ketyapti, qaramaysizmi, loy bo'lyapti. Nima qilamiz? Olamiz, boshqatdan yuvamiz-da endi buni, lekin qiyin bo'ladi lekin. Yomon qiyin bo'ladi-da lekin. Oyijon, salat tayyor, keling. Hozir men senga ko'rsataman kir tashlash qanaqa bo'lishini. Osh bo'lsin, oyijon. Kelin! Nima balo qilgansiz buncha sho'rba? Sizni so'rayaptilar. Nima balo qilding? Oyijon, men qilmadim. Ovsin, opasi nimasi hech narsa qilmasmikan? Juda chuqur-ku. Yo'q, yo'q, xavfli emas, tushiring. Ha, o'sha yerda turibdi ana, ha? Oting o'tsin san ola shaqshaqqa. Ha, ovsin, qayerga ketyapsiz? O'rtoqlar bilan gap bor edi bugun. Ko'chada taksi kutib turibdi, gaplashamiz. Aka, ovsinim ketmas ekan. U har doim shunaqa ovora qiladi taksilarni. Atmay berib yuboravering. Mana ovora qilgani uchun militsiyaga beraman. Bering, bering, hozir bering. Ko'chani boshida. Olib boraymi? Na, nima qilyapsan? Tush boshimdan. Yop eshikni. Happy birthday to you. Happy birthday. Ey, ha? Tug'ilgan kun bordi, shunga срочно bo'yab olay. Men o'zim bo'yantirib qo'yaman sizni. Sizmi? Ha, siz bo'yangandan ko'ra men bo'yantirsam tezroq bo'ladi. Yuring. Ha, to'g'ri. Давай. Ana, zo'r bo'ldi, chiroyli bo'ldingiz. Oynaga qarab chiqay. Ey, menga ishonmaysizmi? Boring, kech qolyapsiz. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Hey. Rahmat. Battar bo'lal basti. Shunday.